अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Bu davrda dunyoning har bir burchagida fitna fasod yuz bermoqda. Ba'zi joylarda din nomi bilan fitna fasod yuzaga kelmoqda. Ba'zi joylarda o'z kuchliligi va ustunligini isbotlash uchun fitna fasod bo'lmoqda. Ba'zi joylarda kambag'allik va boylik o'rtasida raqobatlashuv sabab fitna fasod yuz bermoqda. Ba'zi joylarda esa siyosiy guruhlar hukumatdagi iqtidorni qo'lga kiritish tufayli fitna fasod uyushtirmoqdalar. Ba'zi oilalarda mayda-chuyda gaplar sababli janjallashuv va fisq va fasod yuz bermoqda. Ba'zi joylarda bir-birining haqqini ado etmaslik uchun fitna fasod yuzaga chiqmoqda. Ba'zi joylarda milliy ustuvorlikni ko'rsatish uchun fitna fasod bo'lmoqda. Ba'zi joylarda esa o'z haqqini olish uchun fitna fasod qilinmoqda. Qisqasi, qaysi tomondan qaramaylik, dunyo fitna fasod bilan qurshab olingan. Bu narsadan kambag'al kishi ham omonlikda emas, boy kishi ham, rivojlangan davlatlar ham bundan omonlikda emas, rivojlanmagan mamlakatlar ham bundan saqlanmagan. Inson bu davrda o'zini nihoyatda rivojlangan hamda bu davrni ilm-fan, aql-zaqovat va yorug'lik davri deb tushunadi. U darhaqiqat zulmatga botib ketgan. U Alloh taolani unutib yuborib, dunyo izlagan holda unigina o'ziga ma'bud va parvardigor tushunib, halokat jari tomon yuz burmoqda. Balki unga yaqinlashib bormoqda. Shunday ahvolda g'ayri musulmon dunyoning dunyoviy zebo ziynatlarga berilishni inson biroz bo'lsa ham tushuna oladi. Zero ularning dini buzilib ketgan. Ularga Alloh taolo tomon rahnumolik qilish uchun ularning dini to'la va mukammal yechimni taqdim etmaydi. Ammo musulmonlarga nazar tashlab hayratlanamiz. Zero ularda mukammal va to'liq kitob o'z asl shaklida mavjud. Yana Alloh taolo o'z va'dasiga muvofiq bu davr imomini jo'natdi. U zot ulamolarning o'zaro qarama-qarshiliklarini hamda Qur'oni Karimning tafsirlaridagi ziddiyatlarni isloh qilishi kerak edi.
Ammo musulmonlarning ko'pchiligi Alloh taolo jo'natgan zotning gapiga quloq solish va ziddiyatlar hamda fitna fasodlarga barham beradigan gapni tan olish o'rniga din nomi bilan fitna fasod qiluvchi ulamolarning orqasidan ergashdi. Ularning ortidan ergashib Alloh taolo tomonidan jo'natilgan zotning gapini eshitishga tayyor emaslar. Alloh taolo dunyodagi fitna fasodga barham berish uchun o'zaro muhabbat hamda birodarchilikni paydo qilish uchun va Alloh taoloni tanib olish uchun sharoit tuzib bergan edi. Biroq musulmonlar bunga e'tibor bermadilar. Ana shu sababdan hozir musulmon dunyosi eng ko'p fitna fasodlarga duch kelmoqda. Ularning dunyoviy va diniy boshliqlari ularni qorong'ilik tomon yetaklab olib bormoqda. Bir mamlakatning o'zida yashaydigan fuqarolar bir-birining qoniga tashna bo'lishmoqda. Shu vaziyatdan foydalangan holda boshqa dunyo, ayniqsa g'ayri-musulmon kuchlar musulmon guruhlarni urushtirish va o'z manfaatlarini hosil qilish uchun harbiy qurol-yarog'lar va harbiy dastak ham bermoqda. Demak, bu nihoyatda katta fojia. Bu vaziyat Hazrat Masih Maud alayhissalomni tan olganlarning o'zlari uchun va u zotni tan olmagan boshqa oddiy musulmonlar uchun duoga e'tibor qaratadigan bo'lishi lozim. Shu bilan birgalikda bunga ham ehtiyoj borki, biz o'z amaliy va ruhoniy holatimizni Hazrat Masih Maud alayhissalom bizda ko'rishni xohlagan holatlardek qilib olaylik. Zero agar amaliy holatlarimiz u zot alayhissalom bizda ko'rishni xohlagandek bo'lmasa, unda bizning ham fitna fasodga mubtalo guruhga qo'shilishimiz ehtimoli bor. Hazrat Masih Maud alayhissalom muntazam va qayta bayat qilgandan so'ng ahvollaringiz qanaqa bo'lishi kerak? Buning uchun sizlar qanaqa yo'l yo'riqlarga ergashishlaringiz kerak deb jamoat a'zolariga nasihat qilganlar. Hozir Hazrat Masih Maud alayhissalomning bu narsalarga e'tiborimizni qaratadigan ba'zi iqtiboslarni taqdim etaman. Bu iqtiboslarni diqqat bilan tinglash lozim. Biz bu iqtiboslarni ilgari ko'p marotaba o'qiganmiz yoki eshitganmiz deb hech o'ylamanglar. Inson o'qib va eshitib ham unutib yuboradi. Hazrat Masih Maud alayhissalom muntazam ravishda va turli uslubda bu narsalarni bayon qilganlar. Bu gaplar turli yillarni o'z ichiga oladi. Huzur alayhissalom turli davralarda jamoat a'zolariga o'z holatlarini yaxshilash uchun nasihat qilganlar. Bu narsa shundan dalolat beradiki, u zot alayhissalom jamoat a'zolari o'z maqsad muddaolarini unutib yubormasinlar. Bayatdan so'ng ularda buzilish yuz bermasin. Ular qaytadan zalolat tomon yura boshlamasin deb ko'p tashvishlanardilar. U zot alayhissalom bir joyda shunday deydilar: bizning jamoatimiz uchun shu narsa lozimki, fitna fasodga to'la ushbu davrda taqvoni ixtiyor qilsinlar. Holbuki har tomonlama zalolat, g'aflat va gumrohlik shamoli esmoqda. Dunyoning ahvoli shuki, Alloh taolo ahkomlarining buyukligini inobatga olmaydilar. Haq huquqlar
va vasiyatlarga parvo qilmaydilar. Haq huquqlarni qandoq ado etishimiz kerak, bunga hech e'tibor bermaydilar. Ularga tavsiya qilingan narsalarga ham e'tibor bermaydilar. Dunyo hamda uning ishlariga haddan ziyod berilib ketganlar. Dunyo ishlarining ozgina zararini ko'rganlarida din qismini tark etib yuborishadi va Alloh taolaning haq huquqlarini zoya qilib qo'yishadi. Bu narsalarning barchasi sudlashuvlar va qarindoshlar bilan taqsimlashlarida ko'zga tashlanadi. Tamagirchilik niyati bilan bir-biri bilan muomala qilishadi. Ular nafsoniy his-tuyg'ular muqobilasida nihoyatda kuchsizdirlar. Bir kichkina gap bo'lib qolsa, nafsoniy his-tuyg'ular g'alaba qozonib oladi. Qachongacha Alloh taolo ularni zaif qoldirgan bo'lsa, ular gunohga jur'at qilmaydi. Ular zaifliklari, ushlanib qolmasliklari va jazolanmasliklaridan qo'rqib gunoh qilmaydilar. Biroq zaifliklari uzoqlashganda va gunoh fursati topilganda darhol gunoh qilishadi. Bugun bu davrda har bir joyda qidirib ko'ringlar. Haqiqiy taqvoning yo'qligi va haqiqiy iymonning yo'qligidan darak topasizlar. Ammo Alloh taolaning taqdirida shu narsa borki, u ularning haqiqiy taqvo va iymon urug'ini hech ham zoya qilmaydi. U zot ekin butunlay barbod bo'lishini ko'rganda yangi ekinni o'stirdi. Ya'ni bir nasl yoki bir qavm buzilayotganda u bir yangi qavm yoki naslni paydo qiladi. O'sha ilgariga sof Qur'on mavjud. Alloh taolo inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun deb marhamat qilgan. Ya'ni biz bu zikrni tushirganmiz va biz uni muhofaza qilguvchimiz. Hadislarning bir katta qismi mavjud, barakalari ham bor. Biroq qalblarda iymon hamda amaliy holat umuman yo'q. Alloh taolo shu narsalar qaytadan paydo bo'lsin deya meni yuborgan. Alloh taolo bu maydonni bo'sh ko'rib, bu maydon uning ilohiyligidan bo'sh qolishini yoqtirmadi. Agar yomonliklar tarqalayotgan bo'lsa, unda Alloh taolaning or namusi va ilohiyligi shuni taqozo etadiki, u bu maydonni yana dinni dunyodan ustun tutadigan, dinni tarqatadigan va dinga amal qiladigan kishilar bilan to'ldirsin. Alloh taolo bu maydonning bo'sh qolishini va odamlarning uzoqlashishini hech yoqtirmadi. Shuning uchun endi Alloh taolo ularni qo'yib, barhayot kishilarning bir yangi qavmini paydo qilmoqchidir. Taqvo hayoti topilsin uchun da'vatimiz bor. Demak, Ahmadiy kishi agar haqiqiy bayat qilgan bo'lsa, unda u ruhoniy barhayot kishilar safiga qo'shilishi kerak. Aks holda hech foydasi yo'q. Biz faqat og'izdan aytish bilangina yangi qavm bo'la olamizmi? Aslo hech ham. Aksincha, shuning uchun ham amaliy holatlarni o'zgartirish va haqiqiy taqvo qilishga ehtiyoj bor. Shundagina biz islom haqiqatini tushunadigan haqiqiy qavm bo'la olamiz. Shundagina biz Alloh taolaning roziligiga erishadigan kishilar bo'la olamiz. Shundagina biz bayt ahdini amalga oshirguvchi bo'la olamiz. Islom haqiqati qanaqa? Uni biz qanday hosil qila olamiz? Bu haqda Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar. Islom Alloh taolaning barcha ahkomlari ostiga kelish nomidir.
uning xulasasi Alloh taolaga chin va mukammal itoatdir. O'zining to'liq vujudini hech qanday mukofotga umidlanmay Alloh taolo huzurida qo'yadigan kishi musulmondir. Ya'ni u hech qanday ajrga ko'z tikmay Alloh taolaning roziligiga erishmoqchi bo'ladi. Man aslama vajhahu lillahi va huwa muhsinun. Ya'ni o'zining butun vujudini Alloh taolaning roziligiga erishish uchun topshirib qo'ygan kishi musulmondir. Uning e'tiqodiy va amaliy jihatdan maqsad muddaosi Alloh taolaning roziligi va xursandchiligiga erishish bo'ladi. Undan yuz beradigan barcha yaxshiliklar va solih amallar mashaqqat va qiyinchilik yo'li bilan bo'lmay, ularda bir lazzat va halovat bo'ladi. Ya'ni Alloh taolaning ahkomlariga amal qilish va yaxshiliklar bajarishni yuk deb tushunmaslik kerak, balki ular orqali lazzat va halovatga erishish kerak. U har qanday aziyatlarni rohatga almashtirib qo'ysin. Haqiqiy musulmon Alloh taolani sevadi. U Alloh taolani o'ziga mahbub, xoja, yaratguvchi va muhsin deb bilib, boshini uning ostonasiga qo'yib qo'yadi. Agar haqiqiy musulmonga bu amallar evaziga jannat ham, do'zax ham, rohat ham, lazzat, halovat ham topilmaydi deb aytilsa, u solih amallar va ilohiy muhabbatini aslo tark eta olmaydi. U zot alayhissalom yana shu tamasiz muhabbatni paydo qilishni xohlaydilar. Ya'ni bu amallar do'zaxdan qo'rqib yoki jannatni hosil qilish uchun bo'lmay, Alloh taolo bilan chin muhabbatda bo'lishi lozim. Hech narsa topilmasa ham Alloh taolani sevish kerak. Zero uning ibodati Alloh taolo bilan aloqasi uning itoatgo'yligi va itoatda fano bo'lishi hech qanday ajrga umidlanmasdan bo'ladi. Aksincha, u o'z vujudini Alloh taolani tanib olish, uni sevish va unga itoat etish uchun yaratilgan narsa deb tushunadi. Bu siz uning hech qanday maqsad muddaosi bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh taolo unga bergan kuch-quvvatlarini ushbu maqsad muddao uchun ishlatganida o'zining haqiqiy mahbubi jamoli ko'rinadi. Alloh taolo bilan tamasiz aloqa o'rnatganingizda Alloh taolaning jamoli ko'rinadi. Shundagina haqiqiy aloqa ham o'rnatiladi. U kishi, ya'ni haqiqiy musulmon, jannat va do'zaxga qaramaydi, balki uning ko'zi Alloh taolaning roziligiga qarab turgan bo'ladi. U zot alayhissalom Alloh taolaga nisbatan o'zlarining ishq ahvolini bayon etib shunday deydilar: Men qasam ichib aytaman, agar meni Alloh taolani sevish va unga itoat etish sababli keskin jazolanasiz deb ishontirib qo'yilsa, men qasam ichib aytaman, mening fitratim shundayki, u bu aziyat va balolarni bir lazzat, halovat va muhabbatning jo'shqinligi bilan chidashga tayyordir. Qattiq azob uqubatlar berilishiga ishontirilsa ham, u Alloh taolaga itoat va bo'ysunishdan biroz tashqariga chiqishni minglab o'limlardan ziyodroq hamda aziyat alamlarning yig'indisi deb biladi. Ya'ni bir haqiqiy musulmon Alloh taolaning ahkomlaridan chetlanishni, garchi bu itoatsizlik natijasida unga qanchalik rohat, orom va va'da berilsa ham halokat deb biladi. Demak,
chin musulmon bo'lish uchun shunday fitrat bo'lishi kerak. Alloh taolaga nisbatan muhabbat va itoat jazodan qo'rqib yoki mukofotdan umidlanmay bo'lishi kerak. Bu muhabbat fitratdagi asosiy qism bo'lishi lozim. Shunda bu muhabbat u uchun bir jannatni yaratib qo'yadi. Haqiqiy jannatning o'zi ana shu. Hech bir inson bu yo'lni ixtiyor qilmay ushbu jannatga kira olmaydi. Shuning uchun men sizlarga, o'zim bilan aloqa o'rnatgan kishilarga ushbu yo'ldan kirishni ta'lim beraman. Zero jannatning haqiqiy yo'li ana shudir. Demak, Hazrat Masih Maud alayhissalom Alloh taolo bilan shunday aloqamiz va muhabbatimiz bo'lishini umid qiladilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom Alloh taolaning buyruqlariga itoat qilish va uning roziligiga erishish oson ish emas deb izohlab berganlar. Biroq bu shunday narsaki, bu uchun har bir Ahmadiy jon jahdi bilan harakat qilishi kerak. Shundagina Ahmadiy bo'lishning haqiqiy maqsadiga erishadi. Chunonchi u zot alayhissalom o'zlari itoat oson ish emasligini bayon etib, shunday deydilar: kimda kim to'liq itoat qilmasa, u bu jamoatni badnom qiladi. Ahkom birgina bo'lmay, jannatning ko'p eshiklari bo'lganidek ko'proq bo'ladi. Kimdir bittasidan kiradi, yana kimdir boshqasidan kiradi. Shuningdek, do'zaxning eshiklari ko'p. Sizlar bir eshikni yopib, ikkinchisini ochiq holda qoldirmanglar. U zot alayhissalom yana deydilar: esda tutinglar, faqat ismlarini yozdirib, o'zida haqiqatni yaratmaguncha hech kim bu jamoatga kira olmaydi. O'zaro muhabbatda bo'linglar. Bir-biringizning haqlarini toptamanglar. Alloh taolo yo'lida devonadek bo'lib qolinglar. Toki Alloh taolo sizlarga fazl marhamat ko'rsatsin. Bundan tashqari hech narsa yo'q. U zot alayhissalom Alloh taolaning fazl marhamatini tortish uchun mukammal iymon keltirish va unga amal qilish kerakligini aniqlab berdilar. U zot alayhissalom bunga misol keltirib shunday deydilar: faqat og'izdan shirinlik so'zini aytish bilan shirinlikni yemaguncha og'iz shirin bo'lmaganidek, Alloh taolaga nisbatan muhabbat va tavhidga og'zaki iqror bo'lish amalda bo'lmaguncha hech foyda bermaydi. Amaldagi qism dunyoni ustun tutish yukini tushirib, dinni ustun tutganlaringizdagina isbotlanadi. Bizning jamoatimiz agar Alloh taolani rozi qilmoqchi bo'lsa, unda u dinni ustun tutsin. Din birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Agar sizlarda vafodorlik va samimiylik bo'lmasa, unda sizlar yolg'onchidirsiz. Shunday vaziyatda vafodorligi yo'q kishi dushmandan oldin halok bo'ladi. Alloh taolo aldanmaydi. Hech kim uni alday olmaydi. Shuning uchun chin ixlos va sidqni paydo qilishingiz lozimdir. U zot alayhissalom dinni dunyodan qanday ustun tutish kerak? Sahobalar uni qanday ustun tutganlar? Biz qanday harakat qilishimiz lozim? Bu narsalarni izohlab shunday deydilar: qaranglar, ikki xil kishilar bo'ladi. Birinchi turdagilar islomni qabul qilib, dunyo ishlari va tijoratlari bilan band bo'lib qoladilar. Shayton ularning boshiga minib oladi. Buni bayon etishda tijorat
yoki dunyoviy ishlarni bajarish taqiqlanadi degani emas. Aslo sahobalar esa tijorat ham qilardilar, biroq ular dinni dunyodan ustun tutar edilar. Ular islomni qabul qilib, islom to'g'risida qalblarini ishonch bilan to'ldiradigan haqiqiy bilimni hosil qildilar. Ana shu sababdan ular biron bir sohada shayton hujumidan mag'lub bo'lmadilar. Shayton ularga hujum qilib, ularni ushlay olmadi. Ular dunyoviy ishlarni ham bajarar edilar, biroq doimo Alloh taolani esda tutar edilar. Hech bir ish ularni haqqoniylikni izhor etishdan to'sa olmadi. U zot alayhissalom yana dedilar: bundan mening maqsadim shuki, butunlay dunyoning bandasi va quli bo'lgan hamda dunyoga berilib ketgan kishilardan shayton g'alaba qozonib, ularni mahkam ushlab oladi. Ikkinchi guruh esa ular din rivojlanishi uchun tashvishda bo'ladilar. Ana shu guruh Alloh taolaning guruhi deb ataladi. Bu guruh shayton va uning lashkari ustidan g'alaba qozonadi. Mol davlat tijorat orqali ko'payadi. Shuning uchun Alloh taolo dinni o'rganish va din bo'yicha rivojlanish xohishini bir xil tijorat deb atagan. Chunonchi u shunday deb marhamat qiladi: hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya'ni men sizlarga alamli azobdan saqlaydigan tijorat to'g'risida aytib berayman. U zot alayhissalom davom etib deydilar: eng yaxshi tijorat din tijorati bo'lib, u alamli azobdan qutqaradi. Demak, men ham sizlarga Alloh taolaning so'zlarida hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim deb aytaman. Diniy rivojlanish va diniy qiziqishni ozaytirmaydigan kishilardan ko'proq umid qilaman. Bu qiziqishda sustkashlik qiladiganlar to'g'risida shayton ular ustidan g'olib chiqmasin deb xavotirlanaman. Ya'ni muntazamligi yo'q kishilarda din dunyodan ustun bo'la olmaydi. So'ngra sekin-sekin sustkashliklar boshlanib, inson asta-sekin shayton qurshoviga tushib qoladi. Shuning uchun hech qachon sustkashlik qilmaslik lozim. Tushunmagan har bir ishni so'rash kerak, toki ma'rifat ko'paysin. So'rash harom emas, inkor etsa ham so'rash lozim. Ya'ni tan olmaydigan kishilarga targ'ibot qilish kerak. Insof taqozosi shuki, ular ham so'rasinlar. Bir mo'min kishi amaliy rivojlanish uchun bilim hosil qilishi va savol so'rashi lozim. Ilmiy rivojlanishni xohlaydigan kishi Qur'oni Karimni qunt bilan o'qisin. Qaysi joylarini tushunmasa so'rasin. Agar ba'zi ma'rifatli gaplarni tushunmasa, boshqalardan bilib, ularga foyda yetkazsin. Qur'oni Karim bir diniy dengiz bo'lib, uning ostida o'ta noyob va qimmatbaho durlar mavjud. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir o'rinda jamoatga taqvoning ahamiyatini bildirib shunday deydilar: biz shuning uchun yuborilganmizki, taqvo maydoni bo'sh turibdi. Qilichni ko'tarmay taqvo bo'lishi lozim. Ya'ni xuddi bugungi ba'zi terroristik guruhlarning islom nomi bilan qilich ko'tarib, odamlarning kallasini kesganidek qilichlarini ko'tarmaslik kerak. Balki dinni yoyish kerak, dinni targ'ib qilish kerak, ularni tarbiyalash kerak
Qisqasi, eng birinchi o'zlaringizda taqvoni paydo qilinglar. Taqvo paydo bo'lganda barcha ishlar boshlanib ketadi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: qilich ko'tarmaslik kerak, bu haromdir. Agar sizlar taqvodor bo'lsangiz, butun dunyo sizlar bilan birga bo'ladi. Demak, taqvoni paydo qilinglar. Kim aroq ichsa yoki kimlarning dinida aroq asosiy qismlardan bo'lsa, ularning taqvo bilan hech qanday aloqasi bo'la olmaydi. Ular yaxshilikka qarshi jang qilmoqdalar. Demak, ehtimol Alloh taolo bizning jamoatimizni baxtli qilar va ularga kuch-quvvat berar. Ular yomonliklarga qarshi jang qiluvchi va taqvo maydonida rivojlanguvchi bo'lsinlar. Bu ulkan muvaffaqiyatdir. Bundan ta'sirliroq boshqa hech narsa bo'la olmaydi. Qilich bilan jang qilmay, eng birinchi taqvo paydo qilish uchun o'z nafsiga qarshi jang qilish kerak. Shunda inson boshqalarga ham payg'am yetkaza oladi va odamlar norozi ham bo'lmaydilar. Hozir dunyodagi barcha dinlarni kuzatinglar. Haqiqiy maqsad muddao bo'lgan taqvo yo'qolib ketgan. Dunyodagi dabdavalar xudo qilib olingan. Haqiqiy xudo bekilib qolgan. Haqiqiy xudoga nisbatan hurmatsizlik qilinadi. Ammo hozir Alloh taolo o'zini tan oldirishni va dunyo uni bilib olishini xohlaydi. Dunyoni xudo deb tushunadigan kishilar tavakkalchi bo'la olmaydilar. Demak, har bir kishi biz Alloh taolaning haqqini ado qilish uchun dunyoviy maqsadlarni qo'lga kiritishga harakat qilmayapmizmi? Bizning e'tiborimiz dunyoviy maqsadlar tomon ko'proq qaratilib qolmaganmi deb o'zini tekshirib chiqishi lozim. Agar Alloh taolaning haqqini ado etish kerak bo'lsa, unda dinni ustun tutib, dunyoviy maqsadlarni orqaga surish kerak bo'ladi. Demak, biz dinni ustun tutmoqdamizmi yoki dunyo dinimizdan g'olib chiqmoqdami? Biz taqvo bo'yicha rivojlanmoqdamizmi yoki taqvomiz ozaymoqdami deb o'zimizni kuzatishimiz kerak. U zot alayhissalom bir joyda o'z ruhaniyatimizni oshirish va Alloh taolo bilan aloqa o'rnatish bilan birgalikda o'z diniy bilimimizni oshirishga e'tiborimizni tortib shunday deydilar: pir va murid munosabatini ustoz va shogird misolidan tushunib olish lozim. Shogird o'z ustozidan fayz olgani singari murid ham o'z piridan fayz oladi. Ammo agar shogird ustoz bilan aloqada bo'lib tursa va o'z ta'limi bo'yicha olg'a qadam tashlamasa, u foyda ko'ra olmaydi. Ya'ni agar bir shogird ustoz bilan aloqada bo'lib, uni tanisa-yu, biroq bilim olmayotgan, uning gaplariga quloq solmayotgan bo'lsa, u hech foyda ko'ra olmaydi. Xuddi shunday murid va pir aloqasi mavjud. Pir bilan aloqam bor deb aytish bilan uning gaplariga amal qilmaguncha hech foyda bo'la olmaydi. Demak, bu jamoat bilan aloqa o'rnatib, o'z ma'rifati va bilimini oshirish kerak. Haqni izlaguvchi kishi bir maqomga yetib, hech ham to'xtab qolmasligi kerak. Aks holda xuddi turib qolgan suv sasib qolganidek, la'natlangan shayton uning e'tiborini boshqa tomonga burib qo'yadi. Shuningdek, mo'min kishi o'zini rivojlantirish uchun harakat qilib turishi lozim. Bunday qilmasa, u inqirozga yuz tutadi. Haqiqiy mo'min kishi taraqqiyotga qadam tashlashi kerak. Agar sizlar bir joyda turib olsangiz, siz u joyda muttasil tura olmay,
pastga qulab tushasiz. Demak, saodatmand kishining burchi shuki, u dinni o'rganish bilan band bo'lib tursin. Bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan komilroq inson dunyoda bo'lmagan. Biroq u zot sallallohu alayhi vasallamga ham Rabbi zidni ilma degan duo orqali ta'lim berilgan. Unda o'z ma'rifati va bilimiga mukammal ishonib to'xtab qolgan, yana rivoylanishning ehtiyoji yo'q deb tushunadigan kim ham bor? Inson o'z bilimi va ma'rifati bo'yicha ko'p narsalarning hali hal bo'lmaganini bilib oladi. Ba'zi ishlarni, evkilik chiziqlarini inson yuzaki jihatdan yosh boladek behuda tushunar edi. Biroq o'sha ishlar haqqoniylik shaklida nazarga tashlandi. Shuning uchun lozimdirki, o'z ahvolini o'zgartirish bilan birga bilimini oshirish uchun har bir narsa takomillashtirilsin. Sizlar ko'pgina behuda narsalarni tark etib, bu jamoatni qabul qilgansizlar. Agar sizlar bu haqda to'liq bilim va basiratga ega bo'lmasangiz, unda sizlarga qanaqa foyda yetdi? Biz bayt qildik, biz tug'ma ahmadiymiz. Bu narsa hech foyda keltirmaydi. Sizlar diniy bilimlaringizni oshirmaguncha tug'ma ahmadiy bo'lishlaringiz yoki bayt qilishlaringiz hech foyda bermaydi. Agar sizlar bilimlaringizni oshirmasangiz, unda ishonch va ma'rifatda qandoq kuch-quvvat paydo bo'la oladi? Mayda-chuda gaplar sababli shak shubhalar yuz beradi. Nihoyat adashib qolish ehtimolingiz bor. Jamoatdan voz kechadigan yoki e'tiroz bildiradigan ko'pgina kishilar ularning qarindoshlari ahmadiy bo'lganlari sabab ahmadiyatda qoyim bo'lib turishadi. Bu narsa ularga hech foyda bermaydi. Agar ular bilim hosil qilsalar, barcha shak shubhalar barham topa oladi va ular adashib ketishmaydi. Hamda shayton ham ularga hujum qilmaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalom Qur'oni Karimga sinchiqovlik bilan o'y fikr yuritishni nasihat qilganlar. Shuningdek, u zot alayhissalomning kitoblarini o'qib, diniy bilimni oshirishga ham e'tibor qaratishimiz kerak. Xuddi shunday xilofat bilan aloqa o'rnatish uchun ham harakat qilishimiz lozim. Buning uchun Alloh taolo imtiya tarzida ato etgan ne'mat orqali aloqa o'rnatib, zamon xalifasining dasturlaridan foydalanish kerak. Bu aloqani o'zgacha o'rnatgan ko'p kishilar imtiyani tomosha qilishadi. Ularning imtiya bilan aloqasi mavjud. Ular menga bu orqali iymon va ishonchimiz rivojlandi deb xat yozishadi. Demak, bu juda katta vosita bo'lib, undan har bir ahmadiy foydalanishi zarur. Hazrat Masih Maud alayhissalom o'zaro muhabbat qilish va bir-birining qiyinchiligini tushunish hamda bir-birining haq-huquqlarini ado etishga e'tiborni qaratib shunday deydilar: darhaqiqat botiniy jihatdan butun jamoat bir xil darajada bo'lmaydi. Barcha teng bo'lishi mumkin emas. Nima, butun bug'doy ekilgandan so'ng birdek o'sadimi? Biz urug' sepganimizda urug'larning hammasi unib chiqmaydi. Urug'ning ko'p qismi zoya bo'lib ketadi. Ba'zilarini qushlar yeb ketadi, ba'zilari samarasiz bo'ladi. Qisqasi, ulardan yaxshilari, ya'ni o'sish salohiyati borlarini hech kim zoya qila olmaydi. Alloh taolo uchun tayyor bo'lgan jamoat ham ekin singaridir. Xuddi shu tamoyilda uning rivojlanishi shartdir. Kimdir biroz kuchsizdir, kimdir diniy bilimi bo'yicha kuchlidir,
yana kimdir boshqa jihatdan yaxshiroqdir. Kimdirda biror yaxshilik bor, har bir kishi o'z salohiyatlariga yarasha rivoyatlanadi. Kuchsiz birodarlarni birga olib borish yaxshilarning ishidir. Qisqasi, qonunan kuchsiz birodarlarga yordam va ko'mak berilsin. Bu qanchalik noto'g'ri narsadirki, ikki aka-ukadan biri suzishni bilib, ikkinchisi bilmasa, nima birinchisining burchi ikkinchisini cho'qishdan qutqarish emasmi yoki uning cho'qishiga befarq bo'lsinmi? Uning burchi shuki, uni cho'qishdan qutqarsin. Shuning uchun Qur'oni Karimda ta'avanu alal birri va taqvo deb marhamat qilingan. Ya'ni yaxshilik va taqvo ishlarida bir-biringizga yordam beringlar. Kuchsiz birodarlarning yukini ko'taringlar. Ularning amaliy, iymoniy va moliyaviy qurbonliklariga sherik bo'linglar. Amalda nuqsonlariga sherik bo'linglar. Buning ma'nosi ularning amalda nuqsonlarini o'zlashtirish emas, balki uning ma'nosi ushbu nuqsonlarga barham berishga harakat qilinglar. Agar sizlarning iymoningiz kuchli bo'lsa, unda ularning iymonlarini saqlashga harakat qilinglar. Agar ularda moliyaviy yetishmovchilik bo'lsa, yordam bera olsangiz, ularga yordam bering. O'zingiz yordam bera olmasangiz, jamoat tizimiga xabar qiling. Jamoat tizimi imkoni boricha yordam beradi. Ularning jismoniy nuqsonlari bo'lsa, ularni ham muolaja qildiringlar. Ya'ni agar ular jismoniy kasalliklarga chalingan bo'lsalar, ularni muolaja qildiringlar. Hech bir jamoat kuchlilari kuchsizlarga yordam qo'lini cho'zmaguncha jamoat bo'la olmaydi. Buning uslubi shuki, ularning kamchiliklari yopilsin. Bir-birining ayb kamchiliklarini ovoza qilish o'rniga ularni berkitishi kerak. Sahobalarga yangi musulmonlarning kamchiliklarini ko'rib, g'ijinmanglar deb ta'lim berilgan edi. Zero ularning orasida ham shunday ojizlar bor edi. Shuningdek, katta kichkinaga xizmat qilishi lozimdir. Muhabbat va shafqat bilan muomala qilsin. Qaranglar, bir-birini yeydigan jamoat bo'la olmaydi. 4 kishi birgalikda o'tirib, o'zining bir nochor birodarini g'iybat qilishsa, inson bir-birini yeya olmaydi. Bu yerda yeyishning ma'nosi shuki, Alloh taolo deydi: "Sizlar o'g'rilik qilasizlar, sizlar badgumonlik qilasizlar." Bu o'z birodari murdasining go'shtini yeyish bilan barobardir. Yomonliklarga qaramanglar, har bir kishining yaxshiliklariga qaranglar. Bir-birini yeydigan jamoat bo'la olmaydi. Ya'ni 4 kishi birgalikda o'tirib, bir nochor birodarni g'iybat qilishsa, uning kamchiliklarini ayta boshlasa, unga e'tiroz bildirishsa, kuchsiz va nochor birodarlarini haqorat qilishsa, ularga haqorat va nafrat bilan qarashsa, balki jamoatda quvvat bo'lishi kerak va uyg'unlik paydo bo'lishi kerak. Bu orqali muhabbat va barakotlar yuzaga chiqadi. Men kuzatamanki, mayda-chuda gaplar sababli ixtilof yuz beradi. Buning natijasida bizga muxolif bo'lgan kishilar bizning mayda-chuda gaplarimizni ham kuzatib turishadi. Ular arzimagan narsalarni bo'rtirib, gazetalarda taqdim etishadi. Ana shu orqali ommani ham adashtiradi. Oddiy kishilar taftish qilmaydilar. Shu sababdan ular adashib ketishadi. Biroq agar ichki kamchiliklar bo'lmaganda edi, birovda shunday maqolalar va xabarlarni chop etib, odamlarni aldashga jur'at bo'lmasdi. Nega axloqiy kuchlar kengaytirilmaydi? Bu narsa hamdardlik, muhabbat, kechirimlilik va shafqatni ommalashtirganda
va barcha odatlar ustidan rahm, hamdardlik va kamchiliklarni berkitish odatini ustun tutganimizdagina yuz beradi. Birovning kamchiliklarini ko'rganda uni ovoza qilish o'rniga berkitish lozim. Hozir ajoyib an'analar boshlanmoqda. Er va xotin bir-birining kamchiliklarini oshkor eta boshladi va buning uchun gaplarni qayd etib boradi. Mayda-chuda gaplar uchun qalbni ranjitadigan so'roqqa tutmaslik lozim. U zot alayhissalom birodarchilik va hamdardlikka nasihat qilib shunday deydilar: bizning jamoatimiz o'zaro haqiqiy hamdardlik ko'rsatmaguncha yashnamaydi. Ya'ni yashnash va rivoylanish uchun o'zaro haqiqiy hamdardlik bo'lishi kerak. Kimga kuch-quvvat berilgan bo'lsa, u kuchsiz bilan muhabbatda bo'lsin. Men ba'zida shunday eshitib ham qolamanki, kishilar birovning xatosini ko'rib, u bilan axloqona muomala qilmay, nafrat va jirkanish bilan muomala qiladi. Vaholanki unga duo bilan, muhabbat va muloyimlik hamda axloqlar bilan tushuntirish kerak edi. Biroq u kishining gina qudurati ko'payib ketadi. Ya'ni kechib yuborilmasa va hamdardlik bildirilmasa, ishlar borgan sayin buzilib ketadi. Alloh taolaga bu narsalar yoqmaydi. Ba'zilarga hamdardlik bildirganida va kamchiliklarni berkitganida jamoat bo'ladi. Shunday ahvol yuz berganda ular bir vujud bo'lib, bir-birining a'zolari bo'lib ketadi. Ular o'zlarini haqiqiy birodaridan ham yaqinroq deb tushunishadi. Agar birovning o'g'li biror xatolikka yo'l qo'ysa, xatosi berkitilib, unga alohida tushuntiriladi. U hech qachon uni ovoza qilishni xohlamaydi. Ya'ni biror kishi o'z o'g'li yoki biror qarindoshining kamchiliklarini ko'rib, ularni ovoza qilmay yashiradi. Alloh taolo bizni bir-birimizga birodar qilgan. Birodarlarning haq-huquqlari shunaqa bo'ladimi? Bu yerda birodardan murod har bir yaqin qarindoshdir. Dunyodagi birodarlar birodarchilikni qo'ldan boy bermaydilar. U zot alayhissalom dindan uzoqlashib ketgan o'z qarindoshlari Mirzo Nizomuddin va hokazolarni misol keltirib shunday deydilar: ularning hayoti dinsiz hayotdir. Biroq boshida qandaydir qiyinchilik tushganda uchalasi birgalashib oladilar va kambag'allikni ham unutib yuborishadi. Inson ba'zida maymun yoki itdan ham o'rganib oladi. Ichki bo'linish barakasiz yo'ldir. Alloh taolo sahobalarga ham xuddi shu ne'matni eslatgan. Agar ular oltin tog'larini ham sarflaganlarida edi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqali ularga topilgan birodarchilik topilmas edi. Xuddi shu yo'sinda Alloh taolo ushbu jamoatni barpo qilgan. Xuddi shunday birodarchilik shu yerda ham qoyim bo'ladi. Men Alloh taoladan katta umid qilamanki, u jailul lazina tabauka fawqal lazina kafaru ila yawmil qiyama deb va'da bergan. Ya'ni senga ergashgan kishilarni inkor etganlar ustidan qiyomat kuniga qadar ustunroq tutaman. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: men albatta bilaman, u qiyomat kuniga qadar munkirlar ustidan g'olib chiqib turadigan bir jamoatni barpo qiladi. Biroq bu kunlar sinov va zaiflik kunlaridir. U davr kuchsizlik kunlari edi. Shu kunlar ham ayniqsa Pokistondagi Ahmadiylar bu narsani nazarda tutishlari kerakki, ularning bu sharoitlari chorasizlik sharoitlari bo'lib, hukumat, huquq tartibot organlari va davlat arboblari oldingidan ham ko'proq tazyiqlar o'tkazmoqdalar. Bu kunlarda o'z ahvollaringizni o'zgartirishga harakat qilinglar. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: zaiflik kunlari har bir kishiga o'zini isloh qilish va o'z ahvolini o'zgartirishga fursat beradi. Esda tutinglar, bir-biri to'g'risida shikva shikoyat qilish, ko'nglini og'ritish, qattiq gapirib, birovga aziyat yetkazish, kuchsiz va ojiz kishilarni haqir deb tushunish katta gunohdir. Endi sizlarda bir yangi qarindoshchilik
va birodarchilik shakllandi. Oldingi aloqalar uzildi. Alloh taolo bir yangi qavmni tuzdi. Unda boy, kambag'al, yosh bolalar, noqironlar va keksalar, har turdagi kishilar mavjud. Demak, kambag'al kishilarning burchi shuki, ular o'zlarining hurmatli birodarlarini e'zozlab, hurmat qilsin. Boylarning burchi shuki, ular kambag'allarga yordam bersin, ularni faqir va nachar tushunmasin. Zero otalari boshqa bo'lsa ham ular birodardirlar. Sizlarning ruhaniy otangiz birginadir. Ular ham bitta daraxtning shoxlaridir. U zot alayhissalom o'zlarining kashtiye Nuh nomli asarini qayta o'qishga nasihat qilganlar. Chunonchi u zot alayhissalom deydilar: Men ko'p marotaba o'z jamoatimga aytganmanki, sizlar faqat bu baytgagina suyanib o'tirmanglar. Uning haqiqatiga yetmaguncha najot yo'q. Danakka qanoat qilgan kishi mag'zadan mahrum qoladi. Agar murid o'zi amal qilmasa, pirning solihligi unga hech foyda yetkaza olmaydi. Agar tabib birovga resept yozib bersa va u kishi reseptni tokchaga qo'yib qo'ysa, undan hech foyda ko'rmaydi. Tabibdan resept olib, uni ishlatmay, men tuzalmadim deb aytish to'g'ri emas. Ruhaniy bemorlarning ahvoli ham xuddi shunday. Agar gaplarni eshitib amal qilmasangiz hech foyda ko'rmaysiz. Zero foyda yozilgan narsaga amal qilish natijasi edi. Undan u o'zi mahrum qoldi. Kashtiye Nuhni qayta o'qib, o'zlaringizni unga muvofiq qilib olinglar. Qad aflaha man zakkaha. Ya'ni o'z nafsini poklagan kishi muvaffaq bo'ldi. O'zi minglab o'g'ri, zinokor, buzuq ishlar qilguvchi, aroq ichuvchi va nojo'ya ishlar qiluvchi kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ummatlaridan bo'lishiga iddao qiladi. Biroq ular haqiqatan shundaymi? Aslo hech ham. U zot sallallohu alayhi vasallamning ta'limotlariga to'liq amal qiluvchi kishigina u zotning ummatidir. U zot alayhissalom kashtiye Nuh asarini o'qish va turli jamoatlarda o'qib berish uchun e'tiborimizni tortib shunday deydilar: Men kashtiye Nuhda o'z ta'limotimni yozib qo'ydim. Har bir kishi undan xabardor bo'lishi kerak. Har bir shahardagi jamoat a'zolarini to'plab u o'qib berilsin. Biror faol va bekorchi kishiga yuborib qo'yilsinki, u o'qib bersin. Agar biz buni har bir kishiga tarqatsak, 50,000 nusxadagi miqdor ham kifoya qilmaydi. Ushbu uslub bilan bu yoyilib ketadi va istagan birdamlik jamoatda paydo bo'ladi. Demak, bu kitobni jamoatlarda o'qib eshittirish uchun sharoitlar yaratish lozim. Shuningdek, MTA orqali buni o'qishni uyushtirish kerak. Har bir kishi uni o'z hayotiga tatbiq qilishi kerak. O'zlari ham o'qishlari kerak va bunga amal ham qilishlari kerak. U zot alayhissalom yomonliklardan saqlanish va har bir haqiqiy Ahmadiyning belgilarini bayon etib shunday deydilar: Sizlarning ishingiz duolar, istig'for qilish, Alloh taolaga ibodat qilish va nafsni poklash bilan band bo'lishdir. Shunday qilib, o'zlaringizni Alloh taolo va'da qilgan fazl marhamatlarga sazovor qilinglar. Alloh taolaning menga bergan katta va'dalari va bashoratlari mavjud. Men ularning amalga oshishi borasida to'liq ishonaman. Ammo sizlar istar-istamas ular bilan faxrlanmanglar. Sizlar har qanday hasadgo'ylik, gina qudratlar, g'iybat, takabburlik, manmanlik, fisq va fujurning zohiriy va botiniy yo'llari hamda yalqovlik va g'aflatdan saqlaninglar. Yaxshilab esda saqlanglar, oqibat doimo taqvodorlarniki bo'ladi. Alloh taolo deydi: "Val oqibatu lil muttaqin." Shuning uchun taqvodor bo'lish uchun tashvishlaninglar. Oqibat taqvodorlarniki bo'ladi. Alloh taolo bizga haqiqiy ahmadiy bo'lish
va u zot alayhissalomning ta'limotlariga amal qilishga kuch quvvat bersin. Biz Alloh taolaning haqqini ado etguvchi va uning roziligiga erishguvchi ham bo'laylik. Biz o'zimizni amalda isloh qilguvchi bo'laylik. Bilimimizni oshirishga e'tibor qaratguvchi bo'laylik. Alloh taolo bandalarning haq-huquqlarini ham ado etguvchi bo'laylik. Men oldin ham ishora qilgan edim. Bu kunlarda ayniqsa Pokistondagi vaziyat haqida ham duo qilinglar. Pokistonliklar o'zlari uchun ham ko'p duo qilishlari kerak. Alloh taolo ularni har qanday fitna fasoddan saqlasin. Mullalar sababli fitna fasod barpo bo'ldi. Alloh taolo ularning yomonligidan mamlakatni ham saqlasin. Umuman dunyo uchun ham duo qilinglar. U nihoyatda tezlik bilan urushga yaqinlashmoqda. Rossiya va Amerika ikkalasi tayyorgarlik ko'rmoqda. Dar haqiqat bular o'zlarining ustunligini isbotlamoqchidirlar. Biroq biz mazlumlarga haq-huquqlarini berdirish uchun shunday qilmoqdamiz deb aytishadi. Haqiqat shuki, bular mazlumlarga haqqini berish nomi bilan musulmon mamlakatlarni yo'q qilmoqchidirlar. Bu rejaga ba'zi musulmon mamlakatlar ham qo'shilgan. Qisqasi, Alloh taolo musulmonlarga ham aql ato etsin. Ular bu kishilardan yordam olish o'rniga o'z masalalarini o'zlari hal qiluvchi bo'lishsin. O'z fuqarolarining haq-huquqlarini ado etuvchi bo'lishsin. Fuqarolar esa hukumatning haq-huquqlarini ado qiluvchi bo'lsinlar. Islom nomi bilan jinoiy ishlar qilayotgan terrorist guruhlarni Alloh taolo ushlasin. Alloh taolo ikkala guruhga aql va fahm farosat ato etsin. Bular davr imomini tan olguvchi bo'lsin. Bundan boshqa ularning saqlanishiga hech chorasi yo'q. Ular hech ham busiz omonlikda qolmaydilar. Alloh taolo musulmonlarga aql bersin. Ular bu zulmlarda ishtirok etish o'rniga islomning haqiqiy ta'limotiga yarasha mehr muhabbat va birodarchilik ta'limini yoshguvchi bo'lsinlar va Alloh taolaning haqqini ado etguvchi bo'lsinlar. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر